Assalomu alaykum. Limon Resitrus Omai kanali a'zolari, barchangizga kun xayrli bo'lsin. Biz videomiz boshladik. Videoni boshlashimizdan asosiy maqsad hozir ba'zi birovlar bizda o'zini navlarini maqtab tosh otib qo'yibdi. Kimligini aytib o'tirmaymiz, gap egasini topadi. Aytilishdan maqsad Toshkent navi Meyer navi, Mayer navi, Mir navi degan gaplar bo'lgan. Bu yerda asosiy narsa azobunachilar hech qaysi navni yomonlash emas. Hamma nav o'ziga yarasha yaxshiligi bor, kamchiligi bor. Misol. Lekin ba'zi bir aqllilar bor. Limonda qorayadi, namni qorayadi. Kivi kasalligi deb o'zicha tashxis qo'yadi. Hech qanaqa kivi kasalligi emas. U narsa aslida limonariyani ichida dimiqishdan kelib chiqqan mo'g'ur kasalligi va zamburug' kasalligini limonga o'tishi bizda yo'q narsa qop qora bo'lib kiviga o'xshab qoladi. Faqat kiviga o'xshagani uchun kivi kasalligi deb o'zicha tashxis qo'ygan ba'zi bir aqllilar. Keyin yana bir joyda to'xtalib o'tgan kimligini aytib o'tirmaymiz, gap egasini topadi. Chet ellar bor, mardikor bo'lib ishlayapti deb video chiqaribdi. Yaqinda chet elga boradigan bo'lsak, biz zakaz bilan Rossiya Federatsiyasiga limonariyani va teplitsani agrotexnikasini qilib berish va ko'chatni ekib berish uchun komandirovkachini 3 oylik borib kelamiz. Ba'zi birovlar o'sha Rossiyada borganimizda ba'zi bir o'sha dorilarni iltimos qilib ketirtirgan. O'sha chet elda bo'lganimizda shu narsadan foydalangan. Holi ham bor ekansiz chetda degan. Lekin hozirgi paytda bizga tosh otyapti o'sha odam. Alloh insof bersin. Biz bu narsaga qarshi emasmiz. Sizga negativ bo'lyaptimi? Demak, sizda nimadir iz bor. Negativ bor joyda demak, siz bir narsaga erishyapsiz. Negativchilar hech qachon negativchilar bor, orqaga chekinmaymiz. Keyin Toshkent navi bilan o'sha Mir navini solishtirib qo'yishibdi. Endi e'tibor qilamiz. Mana e'tibor qilamiz. Mana ikki xil nav, to'g'ri, ikki xil turibdi, mana ikki xil hosil turibdi. Lekin e'tibor qilamiz. U ko'rsatgan o'sha odam ko'rsatgan navda mana bu yerda soskada to'ntoqchasi bor, ya'ni mana bu yerga. Bunda to'ntoqchasi borini ko'rsating. Keyin bitta narsa, любой bitta navni, masalan, o'z merni ham tagiga suv bersangiz mana bunday qizaradi. Lekin bu tagiga suv berilmasa ham Toshkent qizaradi, olov rang bo'ladi, tillarang. Endi qarang mana. Qani mana bu yerda, mana. Hozir men sizga ko'rsataman ularni. O'zidan olib kelingan, mana super meyer. Men sizga ko'rsataman, mana. Ko'ryapsizmi? Mana. Mana soskachasi bor, mana ko'ryapsiz, mana. Ko'rinyapti? Mana dumdumaloq bo'lmaydi. O'zi dumaloq mana. Mana. O'zana super meyer. Mana. Barsda mana. Mana. Nechta hosili bo'lsa, hammasida mana. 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 Hammasida bor mana. Endi mana mir. Mirda ham mana bor. Mana. Barsda bor mana. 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 Shu yerda 5 kilo, 6 kilo hosil bo'ladigan bo'lsa, 6 kilo, 50 kilo hosil bo'lsa, 50 kilo da bor mana. Hammasida bor mana. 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 Kichkina, to'g'ri aytdi. O'sha kim aytgan bo'lsa ham shu narsani. Mana. Hosili ko'p mana. Shu yerda hozir 10 kilo atrofida bor mana. Aylantirib ko'rsataman. Lekin mana hammasida bor mana.
Bu narsa uchun obязательно Toshkent va Mirna o'rmonida ekilgan mana. Mana hammasida bor mana. Mana nechta ko'chat, nechta o'sil bo'lsa, men ko'rsatib bilaman mana. Mana hammasida bor mana. Mana. Bunda ham bor mana. Mana. O'sil do'rligi yomon emas. Mana. Ko'ryapsizlar, mana. Mana. Hammasida bor mana o'sha. Mana. Mana shu Mirna u. Ya'ni Mir, Mayer deyiladi. Mana. Hech qanaqa Toshkent bundan ziyoti joyi yo'q, yoki Toshkentdan buni ziyoti joyi yo'q. Aziz obunachilar. Hosildorlikda ham, hamma narsada ham ikkalasi bir xil narsa. Lekin buni ichida 1% shakari bo'lgani uchun -4 gacha deyapti. Anomal sovuqda barchani merin sovuq ketdi. Chunki asosiy telefon qiladigan bizda mer ekandik, sovurib ketdi. Qaytib chiqqan hosil beradimi degan savol tug'iladi hammada. Broni tosh otish yaxshi emas. Ko'chatni o'tqarishni boshqa qilish uchun. Bizda ko'chatni oling deb hech qanaqa majburiyat yoki boshqa narsa qilinmaydi. Berilgan savolga javob beryapmiz faqat. O'sha bizda negativ bo'layotganlarga Alloh o'zi insof, tavfiq bersin. Biz hech qanaqa qarshiligimiz yo'q mana. Toshkentda top bering o'sha soskasini mana. Toshkentda mana. 100 ta hosilni ko'rsatdim, 100 ta hosilda ham shunaqa mana. Mana. Ko'ryapsiz mana. Hech qanaqa unaqa soskasi yo'q mana. Mana dum-dum aloq mana. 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 Hammasi shunday. Hech qaysida unaqa narsa yo'q, bo'lmaydi mana. Hech qachon bo'lmagan bo'lmaydi ham. Eslatma uchun aytib o'tamiz aziz obunachilar. Toshkent navi 1964-yilda kashf qilingan. Dokumenti ham bor bu narsani. O'sha navdan ekilgan shu navdan sotiladi. Qiziqqanlar olishi mumkin. Qiziqmaganlar o'sha Mayer yoki Mayer yoki Mirnaudan olishi mumkin. Hech kimni majburlamaydi. Faqat sifat, hosil hammasini o'zingiz taroziga solib, qulayini ko'rasiz. Dehqonlarni aldash hech kim xohlamaydi. Chunki har bitta qilgan ishingizga Allohdan jazo bor hammamizga. Shuning uchun dehqonlarimiz shu sohaga ko'paysin deb harakat qilyapmiz. Shu soha eksport sohasida, boshqa sohasida yurtimizni shov dovrug'ini ko'klarga ko'tarib, dunyoga ko'tarishni xohlaymiz. Prezidentimiz, yurtboshimiz shu narsaga ruxsat berdilarmi? Shu narsani innovatsiya qilib, imkoniyatlar bor darajasida shu dehqonlarimizga yerlar bo'sh qolmasligi uchun keraksiz ekinlar ekilmasligi uchun hamma yerni ta'minlashimiz kerak. Hamma yerda shu narsani dehqonlarga shu narsani tushuncha qilib berishimiz kerak. Hech kim bu narsadan bilimsiz bo'lmasligi kerak. Shu narsada bilim. Ko'chatni sotgandan keyin bilimini ham berib borishimiz kerak. Ko'chatni sotdim, qo'shdim, qutuldim emas. Chunki dehqon boy bo'lsa, yurt boy bo'ladi. Yurt boy bo'lsa, biz boy bo'lamiz. Yurtdoshlar, qanolga limonariya sohasini dunyo darajasiga olib chiqaylik. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Limonariya Citrus ommaviy kanali doim xizmatingizda bo'ladi. Doim sizlarga savol bersangizlar, javob berishdan inshaalloh to'xtamaydi. Ishlaringizda omad, oilalaringizga sihat, barokat tilab, biz videomizni yakunlaymiz. Obunachilar, kechqurunda yaxshi ko'rinadi. Shu o'rinda bir ko'chatlarimizni ham ko'rsatib o'tib ketamiz aziz obunachilar. Mana sog'lom ko'chatlar, mana gullab turibdi. Mana aziz obunachilar, sog'lom ko'chatlar mana.
kechqurun yaxshi ko'rinadi. Shuning uchun kechqurun olamiz. Mana hujjatlar. Mana asbobnachilar. Hech qanaqa kamchiligi yo'q, mana. Hujjatlar mana stvollari bilan ko'rsatamiz, asbobnachilar. Hech qanaqa kamchiligi yo'q. Soladigan ko'chat. Mana kichkina yana ko'chatimiz. Mana ham hosilni ushlagan mana. Ham gullab turibdi mana. Buyuk kichkinagina mana. Mana hosilchasini ushlagan. Mana gullashni boshlagan aziz obunachilar. Mana aziz obunachilar. Ko'chatlar mana yashnab. Yam yashil mana. Yaqinda ko'rsatganimizda ustida mag'or bordi. Eslasangizlar. Mana top toza mana. Gullab turibdi mana. Ko'chat mana ekilgan. Mana hech qanaqa tuvakda bo'lmaydi, sat chelakda bo'lmaydi, ba'zi birovga o'xshagan mana. Bizda yerga ekiladi. Mahsulot o'zimizniki mana. Hosilchasi bor, ko'ryapsizlar mana. Ba'zi birovlarni o'sha teplitsasi ham yo'q, hosilini ham ko'rsata olmaydi yoki ish jarayonini ham ko'rsata olmaydi, misol qalamcha qilishi, boshqa qilishni mana. Rossiya borib kelyapti. Rossiya borib kelgan bo'lsam, o'z ishim bilan borib kelganman. Aziz obunachilar, mardikorlik qilish uchun bormaganman. Bu dunyoda hamma mehnat qiladi. Mana hosil. Turgan joyda mana hosil qilib turibdi. Mana ko'chatlar. Mana yashnab o'tiribdi mana. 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 O'zining hosili, boshqa birovning hosili emas, mana. Mana. Mana bu o'sha sizlar biladigan mayr. Mana. Ko'ryapsizlar mana. Soskachasi bor mana. Ikkita hosili bor, ikkitasida ham soskachasi bor. Yonida mana toshkem bor, soskachasi yo'q mana, ko'ryapsizlar mana. Hech qanaqa. Mana hosilchasi bor mana. Kichkina endi chunki katta qilishga imkoniyati bo'lmagan mana, soskachasi yo'q. Mana ko'chatlar. Bizda hammasidan bor, bitta Toshkentdan emas. Miram bor. Toshkent ham bor. Hammasidan bor. Bitta ko'chatni, bitta navni maqtamaymiz biz. Aziz obunachilar. Mana. Maqtamaymiz biz. Hech qanaqa navni o'tqarish deb baholabdi. O'sha kim bo'lsa ham. Mana. Hosil. Mana. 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 Mir bilan mana, mir bilan Toshkentda yonma-yon mana. Toshkentda mana yo'q, bu narsa yo'q. Bo'lmaydi bu narsa. Mana ko'chatlar, hosillar bu. Mana Toshkentda bo'lmaydi unaqa narsa. Bu narsa bo'lmaydi mana. 3 ta hosili bo'lsa, 4 ta hosili bo'lsa, 4 talasida ham yo'q. Mana. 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 Yo'q bu narsa. Mana, yo'q. Dum-dum aloq. Mana. Kivi kasallik, kivi kasallik emas bu. Bu dimlamish. Zamburuq. Istagalarsiz ko'chat bu. Murojaat qilishlaringiz mumkin. Hosilli ko'chat mana. Mana. Ha, gullab turibdi mana. Bu yo'q hosili bor mana. Mana. Mana gullab tushadi bu mana.
Mana bu yerda ham gullayapti ana. Mana hosil bir emas, ikki talab hosil qilgan. Mana bitta ko'chat ko'rsatmayman aziz o'g'onachilar. Bir nechta ko'chat ko'rsatyapman mana. Mana hosil. Turibdi mana hosil. Hech qayerga ketmaydi hosil. Mana. Ko'chat hosili bilan. Mana. Har bitta ishda mehnat, mehnat, mehnat. Mana aziz o'g'onachilar, ichida men yuribman ana. Mana ko'chatlar. Yerga ekilgan bu narsa, mana. Tuvakda qilinmagan.